Alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Azot sezoni keldi, kelaverasizlar. Chiroyli azot damlab beramiz. Matiz mashinasiga to'rtta diska, to'rtta balon, рабочий, yangidek holatda qo'yib berdik. Yangidek balonimiz, to'rtta diskamiz. Nexus balon 165 70 13. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Arzon narxlarda ishlarni sifatli qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. O'zlaridan to'rtta H9 diskani yechib olib qoldik. Kimga H9 diska kerak bo'lsa, kelaverasizlar, kelishilgan holda arzon qilib beramiz. Barter xizmati bor. Holati yaxshi. Balonlarning bittasi yaxshi holatda, zo'r holatda, bittasi aravacha holatda, bittasi ham bo'lamanli, bittasi aravacha holatda. Kimga ushbu diska balonimiz yoqsa, kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar. Sotilib ketib qolmasa, sizniki bo'lishi mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Kelaverasizlar, ishlarni chiroyli, sifatli qilib qilib beramiz. Barcha turdagi diska balonlarimiz bor. Rabochiysalaring rabochiy, yangisalaring yangi. Arzon narxlarda qilib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Umarchik. Assalomu alaykum. Assalomu manga. Voy. Qalaysan? Dada qani? Chiqqan ekan.